Rossiyadagi pulni begona qilmaydigan hamyurtlarimiz diqqatiga. Siz uchun Abu Sahi magazini eng arzonlashtirilgan narxlarda 1000dan ortiq brend mahsulotlarini taklif qiladi. Smartfonlarni ishlab chiqaruvchidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Sahi magazini barcha turdagi eng so'nggi modeldagi telefonlarni butun Rossiya bo'yicha eng arzonlashtirilgan narxda sizga taqdim qiladi. Xarid qilish yoki narxlarni bilish uchun Abu Sahi ilovasini Play Market yoki App Store'dan yuklab oling va magazinimizga buyuring. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turf olam. Rossiyaning birinchi telekanalining axborotiga ko'ra, 12 avgust kuni Putin Kursk bo'yicha o'tkazgan yig'ilishida Kursk gubernatori Aleksey Smirnovning bayonotidan keyin armiyani qattiq tanqid qilib, Kurskni kerak bo'lsa yer bilan bir xil ko'rinishga keltirish buyrug'ini bergan. Kursk gubernatori Aleksey Smirnovning ma'lum qilishicha, Ukraina armiyasi ayni paytda aniq sanalarda 12 avgust holatiga ko'ra Kurskdagi 28 ta aholi punktini egallab turibdi va Rossiyada o'sha 28 qishloq aholisini taqdiri haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Bu degani ular to'liq garovda degan gapdir. Gubernator Smirnovning bildirishicha 12 avgust holatiga ko'ra Kurskdan 121 ming nafar kishi olib chiqilgan va ularni katta ko'pchilik qismi jang harakatlari davom etayotgan hududlarga to'g'ri keladi. Putinni gubernator Smirnov Smirnovning bayonotidan keyin aytishiga ko'ra, Rossiya Ukraina armiyasini Kurskdan tozalash uchun kerak bo'lsa, Kurskni yer bilan bir xil ko'rinishga keltirish imkoniyatiga ham ega va Kreml bunga endi so'zsiz ruxsat beradi. Ammo Putinga ko'ra, endi Ukraina bilan tinchlik bitimi to'g'risida gap-so'z bo'lishi mumkin emas. To'g'rirog'i, bundan keyin hamma narsa ilgari Jozef Borrell bilan Zelenskiy so'raganday frontda hal bo'ladi. Sababi Putinni urg'u berishiga ko'ra Ukraina oldiniga Kursk viloyatiga bostirib kirib, tinch aholini o'qqa tutdi va qishloqlarni garovga oldi. Keyin esa Zaporojyedagi atom elektr stansiyasini yo'q qilishga urindi. Bunday harakatlarga qodir mamlakat yoki hukumat bilan hech qachon hech qanday tinchlik bitimi tuzilmaydi. Endi Kursk bosqinini haqiqiy mualliflar haqida qisqacha so'z yuritamiz. RIA agentligini Rossiya tashqi razvedkasiga tayanib xabar qilishcha, Kursk bosqini rejasi Ukraina qurolli kuchlariga qarashli 22 va 80-chi brigadalar qo'mondonlari Vladimir Pipko bilan Emil Ishkulovga tegishli va Rossiya tergov qo'mitasi 12 avgust kuni ushbu shaxslarga nisbatan qidiruv e'lon qildi. Rossiya tashqi razvedkasini RIA agentligiga taqdim qilgan ma'lumotiga tayanilsa, Vladimir Pipko bilan Emil Ishkulov 22 va 80-chi brigadalar orqali Kursk viloyatiga bostirib kirish rejasini tuzadi. Keyin esa ular rejani g'arbni oldida natija ko'rsatmagani uchun yerga qarab turgan Zelenskiyga tasdiqlatadi. Oradan ko'p o'tmay brigadalar qo'qqisdan hujum qilib Kursk mudofasini yorib o'tgandan keyin rejani ikkinchi qismi Zelenskiyga jo'natiladi. Bu rejaga ko'ra esa Kursk viloyatiga kirgan va ko'plab qishloqlarni garovga olgan 22 va 80-chi brigadalar Kiyevdan yordam kutadi. Keyin esa ular birgalashib Kursk orqali Belgorod viloyatiga yurish boshlaydi. Shu tariqa Ukraina frontidagi urush to'liq Rossiyaning ichkarisiga ko'chadi va tabiiyki Rossiya keyin Zelenskiy bilan Ukrainaning shartlarini qabul qilgan holda tinchlik bitimi imzolashga majbur bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Kursk fronti uchun janglar har ikki tomon uchun juda og'ir kechmoqda. Boyisi 12 avgust kuni Zelenskiy Kursk fronti borasida o'tkazgan yig'ilishida Sirskiyga Rossiyani tiz cho'ktirishga buyruq berganida Sirskiy vaziyatni u darajada Ukraina tomonida emasligini bildirgan. General Sirskiy aytishicha, Ukraina ayni paytda Kursk viloyatidagi 1000 kvadrat kilometr hududni nazorat qilmoqda. Ammo Rossiya armiyasi ham uxlayotgani yo'q. To'g'rirog'i, ular ham jiddiy qarshilik ko'rsatmoqda. Eng halokatlisi esa hali oldinda. Negaki, Rossiya Kursk viloyatidagi frontda hali bir dona ham vayronkor kuchga ega bo'lgan qurol qo'llagan yo'q. Bunga esa asosiy sabab Kursk viloyatidagi aholini ichkarida, ya'ni qishloqlarda ushlab turilganidir. Sirskiy Zelenskiyga ma'lum qilishicha,
Ukrainani Kursk'dagi armiyasiga imkon qadar tezroq va ko'proq gumanitar, shuningdek harbiy ko'mak zarur. Aks holda Kiyev Rossiya ichkarisidagi o'z qo'liga olgan hududlarni yana Moskvaga qaytarib berishga majbur bo'ladi. Bu esa mukarrar mag'lubiyat degan gapdir. Shu boisdan Kiyev Ukraina armiyasidan Kursk'ni ichkarisida yana yaxshiroq va aniq g'alaba so'rashdan oldin qo'shinga gumanitar va harbiy yordam yo'llash kerak bo'ladi. Zelenskiyning harbiy va gumanitar ko'mak borasidagi talabini Zelenskiy to'liq qo'llab-quvvatlaganini eslatib, voqealar va ojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.